can ask the flowers. I sit for hours, telling all the bluebirds, the bill and coo birds, pretty little baby. Salom hammaga, sizlar bilan Kavon PUBG. Bugungi videomizda Blur Banks qilib ko'ramiz. Video boshlanmasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna qo'yishni unutmang. 2K oz qoldi, hozir rasmni chiqarib qo'yaman. 2K ga 50 tami odam qoldi. Shuning uchun hoziroq like bosib, kanalga obuna qo'yishni unutmang. 2K bo'lishimizga yordam bering. Xo'p, unda men Blur hozir 5882,8 balans dollar olganman. Agar sizlar ham menga o'xshab balans to'ldirmoqchi bo'lsalar, tepadagi plyus belgisini bosasizlar va bitta любой kartalardan nima to'lov qilsanglar bo'ladi. Men bank kartalardan masalan to'lov qilamanda. Xo'p, aytaylik, sizlar 150 ming tashlamoqchi bo'lsanglarda, mana 150 ming 1132 ulkan beradi, коммуни промокод ishlatsanglar, и o'chirib qo'ysalar 943 bo'lyapti. Lekin коммуни deganni ishlatsanglar, sizlarga 20% qo'shib beryapti balansga, 20% omad beryapti. Yana nima kerak, bolalar? Просто ishlatish kerak bo'ldi. Xo'p, hozir open case qilib ko'ramiz. Biroz balans ko'tarishim kerak men avvalo. Ozgina UC ham chiqarib ketishim kerak. Ko'zlar oldida chiqarib ketaman. 5882 balans. Xo'p. Birinchi bo'lib har doimgidek mana bu case'ni ochib ko'ramiz. Давай, jigarlar. Ехали. To'rttalikmi? Beshtalik ketami? Yo'q, beshtalik ketmaydi ekan. Ехали. To'rttalik. Hop. Так. Minus ikkalasi ham. 2000 qoyil. 4000ga ochib 2000. Endi ikkitalik ochib ko'ramiz. Nimagadir bugun berish niyati yo'qmi? Kattaroq casedan boshladimmi? Так, minus bittasi plyus. 2700. Ozgina minus. Mayli, bu casedan chiqaylik, чё-то yoqmadi. 2000 ketib yubordi. Hop. Sherxon Islom kim? Qoyil. Eng ko'p donat qilganlar. Shu hafta ichida eng ko'pi 224 ming ekan. Mayli. Men hozir biroz open case qilish uchun qanaqadir case qidiryapman. Qaysi case ochishimni albatta kommentariyga yozib qoldiringlar. Men Ronaldo ochaman hozir. 5 talik ехали. 5 talik ехали. Xo'p. Nima berarkin ko'ramiz, ko'ramiz. Plyus, minus, oxirgisi plyus 2000. O'zi qanchaga ochgandim? 2300. Такой 300 minus berdi. Nima ozgina qotyapti o'ldirib meni, bilmadim nimaga. Internetim yaxshi emasmi? Xo'p, ochamiz, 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 ochamiz. Xo'p. Plyus, ikkinchisi ham plyus 2. You may hate me, but it ain't no lie. Baby, bye, bye, bye. Ming yaxshi. 3,5 ming. Yaxshi yerda o'zi. Balansimiz 4400, anchagina ko'tardik. Endi chiqamiz bu casedan. Bo'ldi, berarini berdi bu case. Endi mingtalikdan ochib ko'ramiz. Ехали, jigarlar. Qaysi case ochishimni kommentariyga yozib qoldiringlar. Men yana shu case'ni ochaman albatta. Hop. Mana BMW M3. Давай. O'rtacha hafta. O'rtacha hafta degan. Давай, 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 давай. Minus emas, ozgina plyus. Yana bitta ochib ko'ramiz. Biladi, ana shu narsani qo'rqib turganimiz. Mayli, kecha hafta uchtalikmi? Давай. Ехали. Hop. Hop, bittasi plyus, ikkinchisi minus. Mayli, qopladim. Ozgina plyus. Yana bitta ochib ko'ramiz. Bir 10 minglikdan bersa bo'ladi. Xo'sh. Чё-то yediryapti. Minus, oxirgisi plyus desam va qoyil lekin. Bittalik ochib ko'ramiz. Nimagadir omad kelmayapti bugun. O'tib ketdi, блядь. Yana bitta ochib ko'ramiz. Nimagadir qandaydir баг bo'ldi. 592 bo'lyapti bu. Jasi kabinet. Pulni qotyapti-da. Hozir bitta yangilab ko'raylikchi. Odam ko'p vaqtda kirdimmi? Shaxsiy kabinet. Vob, qani shaxsiy kabinetga o't. 1200, 1700 balans qoldi. Hop, har doimgidek taktika. 1700. Tak, 1, 2, 3. Gaz. 3000. Agar mana to'g'ri ko'tarsam nima bor ekan? To'g'ri shu yerdan ko'tarsam 3700. 4400. Yana tosib ko'raylikchi. 5300. Oxirgisi. Ha, 6400 bo'ldi. Plyuslarimiz. Ko'rasizlarmi? Bittada plyusga chiqib oldim. Xo'p, endi yana qaysidir keyslarni ochamiz. Yutqazayotgan yerimni o'tib ketdim. Xo'p, kichik xat ochib ko'raylikchi, mayli, 10 talikka yetadi menimcha. Gexla 5900 ga ochdik. Kichik hafta. Xo'p, 600 dan baland tushish kerak bizlarga. Plus, plus, yaxshi. Pluslar ko'p, 1200, 6000, yaxshi. 7000 mi balans? Yo'q, ozgina, sal kam 7000. Yana bitta ochib ko'ramiz. Bizlarga 600 plus tushish kerak, nima bo'lsa ham. Mana ultimatedan tushib qolsa zo'r bo'lardi. Bitta, ikki, uchtasi. Hop. Plus, plus, minus bitta, bu yoqda ham pluslar bor. 4900, ozgina minus desam adashgan bo'laman. Yaxshigina minus berdi. 5000 ga tushib qoldik. Mayli, bu qaysi kes? Lamborghini. O, Lamborghini kesini ochib ko'rish kerak. O'rtacha haftada. Mana bu narsadan berib yuborsa zo'r bo'lardi. 106 000likdan. U, voy. Bo'ldi. Bo'ldi jigarlar, bo'ldi. Всё, tamom. 13 000 balans. Yebat, o'sh kesga yetroq olsam bo'lar ekan. Yaxshi, вообще чётки, вообще чётки 0,09% narsa tushib qoldi. Yana bitta ochib ko'ramizmi? Давай, yig'la. Xo'p, yaxshi, вообще чётки narsa tushib berdi hozir. O'zi 32 000. Voy. Oh, oy, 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 oy. Давай, yana 2000. 7000 dan tushib ber. 2100, va onalarni emasin. Yaxshigina yedirib qo'ydi hozir. 3000 yedirmi? Yig'la jigarlar, yana bir ochib ko'ramiz. Yana bir marta. Lekin sizlar riskka berilmanglar ko'p. Kommunal promokotini ishlatish esdan chiqmasin. Endi qo'yayotgan 5000 keslik yarmi tushib ketdi. Давай, yana bir ochib ko'ramiz. Давай. Shuncha yedirdim. Endi yana bitta ber. Yana bitta ber. 10 000 ta. Давай, yaxshi. I love you. Yeah, you set my soul on fire. Ko'rasizlarmi? Вообще чётки. Balansimiz yana 12 000 bo'ldi. Bo'lib kesdan chiqamiz. Xo'p, ko'ryapsizlarmi? Вообще чётки narsalar berib tashladi. Вообще чётки, вообще чётки narsalar berib tashladi. Xo'p, esdan chiqmasin kommunim promokodini ishlatish. Kommunim promokodini ishlatamiz. Eng muhimi. Balans to'ldirayotgan vaqtda hayitgacha men Telegram kanaliga o'tish esdan chiqmasin. Telegram kanalida har kuni promokodlar tashlab boryapman, lekin siz u yerda yo'qsiz. Siz u yerga o'tishingiz kerak. Va yaxshi, 1600 o'zi qanchaga ochgan? 1700 mi, shunaqa edi menimcha. 1790, mayli, ozgina zarar bo'libdi. Xo'p, yana qaysi keys, 10 000 keysni ochib ko'ramizmi? Lekin minus berish aniqda. Mayli, risk qilmaymiz. Ko'ryapsizlar, bolalar, hozir 12 000 balansni chiqarib, sekingina chiqarib olamiz. 12 000 balansni. Hop, shuni 8000 chiqaraman men. Xo'sh, mayli, chiqarib olish. Ko'rasizlar, chiqimlar tarixiga bemalol olishinglar mumkin. Xo'p, keyingisi keyingi videoga qoladi. Albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlarni kutib qolaman. Albatta 2K bo'lishimizga oz qoldi. Shuning uchun like bosib, kanalga obuna bo'lib, подписка qilasizlar degan umiddaman. Va ko'ryapsizlar, bu mening Telegram kanalim. Har kuni Apple Loop qilyapman. Shuning uchun kirib qo'yinglar. Har kuni promokodlar ham tashlab turibman. Hoziroq o'tib, bemalol promokodlarni olishinglar mumkin. Ko'ryapsizlar, har kuni promokod tashlab boryapman. Tez o'tib olamiz. Va Kommuni PUBG yoki Kommuni Bulldrop desanglar ham chiqadi. Bemalol yozsanglar bo'ladi mana bu yoqqa. Xohlasanglar, mana QR kod skaner qilasizlar, to'g'ri o'tib ketaverasizlar. Xo'p, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.